Levinol kanaliga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga Python dasturlash tilidan 4-darsimizni tushuntirib o'taman. Bu matematik ammalar haqida bo'ladi. Biz birinchi bo'lib idle degan programmani sevamiz Pythonda. Va bu yoqqa kod yozishimiz mumkin. Misol uchun 1+2 yozamiz va bizga natijasini chiqarib beradi. Yana mas.nokta dediğimiz ya bu sonni ildidan chiqarib beradi. Ya'ni va biz Visual Studio Code'dan ishlatamiz. Mana va bu yoqqa biz import mas deb yozamiz. Va yozganimizdan keyin biz bu amallarni qo'llashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni misol uchun buni qo'llaymiz va Ctrl S bosib buni bosamiz. Va bizga 9 chiqadi. Ya'ni 81 ildizi 9. Mas SQL'da shuning uchun ishlatiladi. Mas faktorial bo'lsa bu sonni faktorialini topadi. Ya'ni 3 va bizga shuni topib beradi. Mana bizga shuni topib beradi va bizga prezidentga chiqish kerak bo'ladi. Va yurib ko'ramiz. Mana bizda prezidentning soni chiqdi. Va buni ustiga o'tamiz, ya'ni floor. Bu sonni o'zidan, ya'ni bunga qanaqa son kirsak ham bu oldidagi sonni bizga chiqaradi. Mana 3. Ya'ni bunisi floor deb ataladi va bu bizga son bundan katta sonni chiqarib beradi. Ya'ni bundan bitta katta son. Ya'ni 4 bunga yaqin. Mas.p bo'lsa bu bizga p ning qiymatini topib beradi. Biz bu yoqqa print set yozamiz, ya'ni bu yerda o'zgaruvchilar bor va o'shani chiqarib beramiz. Va mas.po bo'lsa bu 2ning 5-darajasini chiqarib beradi. Ya'ni 2000 deb berib qo'yamiz va nechinchi darajasiga bo'lsa, misol uchun 5. Va amalga chiqaramiz. Va bizda 32 chiqdi. Va buni boshqacha yo'li ham bor. Enter bosamiz. Misol uchun 3 deymiz va ko'paytirilgan 2 deylik. Va bu ham bizga xuddi shu qiymatni qaytaradi. Ya'ni buni qiymatini qaytarib beradi. Bu ikkalasi bitta narsa va endi buni boshqacha bo'lishi mumkin. Misol uchun
Biz shunaqa yozadigan bo'lsak, bizga 2 chiqarib beradi. Ya'ni 12 ni 5 ga bo'lgandagi qoldig'ini chiqarib beradi bizga. Va 12 ni 5 ga bo'lsak, bizda 2 qoldi chiqadi. Bizga 3 chiqarib beradi. Biz bu yoqqa o'zgarishni chiqaramiz va bizga 3 chiqarib beradi. Ya'ni 12 ni 4 ga bo'lish bu shunaqa bo'ladi. Va bular bilan tanishdik. Va bu int, ya'ni bu son bizga sonligini bildirib beradi. Ishligi uchun biza bu int deb beramiz va bunisi A teng dedik, ya'ni bitta son o'ylaymiz, ya'ni max deb yozdik. Int max 1 2 4 46. Ya'ni bizga eng kattasini topib berdiymiz, ya'ni bu yerda eng kattasi 46. Max bu eng kattasini topib bergan, ya'ni 46 va int min degani bu kichkinasini topib bergan. Ya'ni bizda kichkinasi false, ya'ni 0 qiymat. False 0 qiymatga teng. Va bizga ya'ni s teng int, ya'ni bu a soni bizga sonligini a harfi bizga mantiqi sonligini biza aytib beramiz. Bo'lmasa bizga 460 qilib chiqarib beradi. Bu ham son. Va daymiz va Ctrl S bosamiz va yo'qotamiz. Bizga chiqadi. Misol uchun bu false o'rniga -12 ham qo'shishimiz mumkin. Va yo'qotsak hamma narsada 34 chiqadi. Va bilan ishlatib ham har xil narsalar bo'ladi. Misol uchun inputni ham qo'llab ko'ramiz. Va yana bitta o'zgartirib chiqaramiz. Wasn't real with you, boy. Real wasn't real with you, boy. You won't give me too much chances. I don't care if I am fancy brighter. Yeah, oh boy, I'm telling goodbye, I'm telling goodbye. Yeah, oh boy. Va biz shunaqa yozamiz, ya'ni a teng input, ya'ni bir son kiriting, u bizga misol uchun 12 kiritsin va bu biz u kiritishini bilmaymiz, ya'ni taxmin qilib misol uchun 6 deydik va biz ikkalasini qo'shib beramiz. Shu bilan sizlar bilan bugungi darsimiz tugadi va albatta kanalga obuna bo'lganlar va videoga albatta like bosib bosamiz va biz